O'yin haqida fikrlaringiz. O'yin haqida birinchi navbatda aytishim kerak. Bugun ochilish o'yini Andijon xalqiga bayram qilish maqsad qilgandik. Bugun bizga 3 ochko emas, salgan 9 ochkolik, 12 ochkolik o'yin bo'lgandi. Qisqasiga ahvolimiz xillashardi. Bor kuchimiz bilan faqat g'alaba uchun maydonga tushdik. O'ylaymanki, 3 ochkodan ham ko'ra muxlislarimizni xursand qilganimiz, Andijon xalqini xursand qilganimiz biz uchun birinchi o'yin bo'ldi. Xursandmiz. Muxlislar haqida Muxlislar haqida bunaqa atmosferada o'ynash doim qiyin soperninglarga. O'zim ham 2 yil shunaqa jamoalarga qarshi o'ynaganman, buni o'tkir bilan. Juda qiyin. Bugun shu narsani xohladik, bilardik. Maydon to'lardi muxlislardan va qo'llab-quvvatlab turishardi. Shuni gaplashgandik bolalar bilan. Ular ham shunaqa qiyin vaziyatga tushirishdi. Ko'proq bosim o'tkazishdi. O'ylashimcha biz buni uddaladik. Yo, hozir men uchun gol urish shunaqa muhim yo'q, ahamiyati yo'q. Asosiysi yutsak bo'ldi. Vaziyatni yaxshiroq holga olib qo'ysak bo'ldi. Birinchi navbatda sport formamni yig'ishim kerak o'yindan o'yinga. Trenerlarga katta rahmat, bunda juda ham katta yordam berishyapti menga. Gol uramanmi, urmaymanmi, katta ahamiyati yo'q. Ursam yaxshi, komandaga yana katta yordam bergan bo'laman, lekin gol urmasdan turib, qarin yutsak men bunga roziman. Ahamiyati.